Mahallani bitta ko'ringlar, lotereyadan jekpot deganida mahallani kengligi 11 metr. Tasavvur qilyapsizlarmi? Buni qo'shnilar, yon atroflarni qaranglar. Ровно 3 sotixli yerimiz sotuvga qo'yilgan. Olmazor tumani Mevazor mahallasida, mana shu keng mahalla. Bu yoq ko'chalarni ko'rishingiz mumkin. 219-maktab, Siroj Solih jome masjidiga chiqib ketaverish. Oldi fasad kengligi mana shu burchakdan boshlanadi. Mana shu yergacha ровно 10 metrda. Hozir sizlarga tushuntirib beraman. 3 sotix. Oldi fasad 10 metrda, mana bu yerga bitta yo'li qo'shilib qolgan. 0,3 sotix deyiladi. Xonadonga kirib kelasiz. 0,3 mana shu yerda bo'lsa, 10 metrga uzunasi 30 metr. Imorat mana shunaqasi P bo'lib tushgan. Bitta mana shu 0,3 sotix, mana ko'rasizlar, o'zi qo'shni ham mana shu yerdan qurib qo'yishganda. O'shani mana shu devordan ham o'sha yergacha ровно 3 sotix bo'lsa, 0,3 sotix mana shu yerda. 3 sotix bo'lyapti umumiy maydoni. 10 ga 30 bo'lsa, mana shu koridor qo'shilib qolgan 0,3 bo'lib, а так mashina ham garaj qilib yuborsanglar bo'ladi. Zo'r планировка da imorat solsanglar. Narxi har bir sotiga 35 ming dollardan. 115 500 dollar pul bo'lyapti. Pastda telefon nomerlar qoldiramiz. Bizning kanalga obuna bo'lmaganlar tezda obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunaqa dodda dodda narxda uy joy qo'yib turamiz.